Hürmetli obunachilar, 2020 yıl mexanik Cobalt Hamkorbankdan chiqadigan 68 ming yurgan yumshoq balonlari bor, 15 lik metan gazlar ham bor. Mashinaning kraskasi shu kapotimda bor. Bahosi 110 million so'm ustida kelishib beramiz. 8 million so'm bilan Hamkorbankdan chiqadigan bu. Oylik to'lovi 3,5 million so'mdan tushadi ekan. 8 milyon 500 ming so'm dediğinde bize 8 deb turibmiz. 8 milyon 500 hamma ishingiz bitadi ekan. 2020 yil mexanika. Bosib berasizlar. Hamkorbank zo'r ekan bari. 2019 yıl mexanika kraskasi Absolut Radmoy Magigar pultlari bor. Paket yumshoq balonlar ham qo'yilgan. Mashinada bir tomchi kraska yo'q ina Magigarlari. Keyin 68 ming yurgan eshikinde bir qarich pitnosi bor deb yozilgan ekan. Qaysidir eshikinde pitnosi bor ekan demak. Bahosi 90 million so'm ustida kelishib beriladi. Kredit olaman desangizlar 6 million so'm bilan hamma ishingiz bitadi. Oylik to'lovi 3 million 150 dan 3 yilga chiqadi ekan. Malibu Premier 2020 yıl yumshoq Falcon balonlar qo'yilgan 1.5 Premier etilgan. Kraskasi 100% Radmoy, panorama lük. Tonirovka rayşenelari bor, pakalina propan gazlar ham bor. Yine imbellaridan parok qo'yilgan. Mashin paket 82 ming probeg yurganini hesabı aytaman bilinmay kommentariya yozasizlar yurgan ichidan. Xo'sh, bahosi 240 million so'm kelishib beramiz. 2020 lekin bu. Kredit olaman desangizlar 40 so'm bilan chiqadi ekan. Oylik to'lovi 7 million 200 dan Enerbankdan hisoblangan 4 yilga chiqadi. Hamkorbankdan buni yasangizlar kredit beramiz. Hamkorbank чем лучше Enerbankdan. 2025 Midnight Cobalt 3000 km yurib turibdi. Mashina kraskasi Absolut Radmoy. Mashina benzinde 3000 km yurib turibdi. Ana aytdim. 155 million so'm ustida kelishib beriladi. Kredit olaman desangizlar 13 million bilan chiqadi ekan bu. 13 milyon bilan chiqadi, oylik to'lovi 4 million 280 ming so'mdan tushadi 5 yil. Natalis Gayzetin 2024 Cobalt uyushi mashinani olgan adam lekin haqiqiy baraka topadi. Ne uchun deganda salondan ham, bozordan ham 25 milyon 30 milyon so'm arzon. 2024 7 ming yurib turibdi. 100% Liboy raport tekshiraverasizlar. Javob 7300 km yurgan. Mashina ximchiska talab, qimchisiga aytish kerak, qop-qora svet. Mashinaning bahosi 122 million so'm. Naq pula. Kredit olaman desangizlar 6 million bilan chiqadi. Notarius Gayze Eddini oylik to'lovi 3 million 800 ming so'mdan tushadi. Kapital bankda. Agar Hayat bankdan olaman desangizlar 0. Tamam. Bir so'm kerakmi? Notarius Gayze'dan o'zimiz aytib beramiz. Oylik to'lovi 4,5 milliondan tushadi. Bosib beraverasizlar. Matiz 2012 yil zanjirlar ishlangan. Mashinada umuman udar yo'q. 200 ming kilometr yurib turibdi. Metan gazlari bor. Bahosi 31 million ustida kelishib beriladi. 6 million bilan kredit bersa bo'ladi. Oylik to'lovi 1,5 million so'mdan tushadi. Mashina aladan vaqt keldi yine. 2012 yıl 31 milyon gelişib beriladi. Keyin Nexus egadan kelib turibdi. Yumshoq balonlari bor. Arian tarafı elde bir krenda kraska bor. Chexol poliklar ham bor. Magigar pultlar ham bor. Ko'rishingiz mumkin, ikkinchi pozitsiya mexanika. Bahosi 90 milyon so'm deb turibdi. Haqiqiy egadan ishondiğine defekt bor. Keyin pastida so'raldim bo'laman. Tiyindan xuddi shunday defekti bor. Kime qiziqarli olsa 90 milyon üstünde gelişib beradi. Egadan kelsangizlar telefon uramiz. Belki 80 ga berar, belki 85 ga berar. Kredit olaman desangizlar, xo'sh 13 milyon bilan hamma ishingiz bitadi. 3 milyon 150 dan 3 yilga chiqadi ekan. Haval 2024 40 ming probeg yurib turibdi. Absolut kraskasi Radmoy
Euro pozitsiya bo'lgani lük yo'q. Sport rejim, eko rejim, podogreb sidine, avto, tormoz, nav desangizlar bor, parktroniki, zadniy kamera, hamma vaji bor. 2024 ideal holatda. Bahası shu turishini qiyinchilik etmasak 205 million so'mga beramiz. Qiyinchilikasini ham 3 million so'm pul ketadi. Ana shuning uchun ana qaytamiz ana. 205 million so'mga bartera mashina ikkalasizlar, sport rejim hamma vaji bor. Tonirovkaga yana 6 oy razresheniyasi bor. Zapaskalar yana tushmagan, zo'r holatda turibdi. Mana kredit olaman desangizlar, kelsangizlar kredit sistemasini ham tushuntiramiz. Haval M6 eng fulli. Bir dana lük yo'q. Malibu 2014-yil kraskasi bir krenda Petno kraskasi bor. 192 ming probeg yuribdi. Bahası 121 million so'm, 25 million so'm bilan kredit beramiz. Oylik to'lovi 5 million 200 dan 3 yil chiqadi ekan. Bonni full panorama lyuklari hamma bor. Sotiladigan mashinalarimiz bo'lsa, hurmatli obunachilar, bemalol aytganinglar, o'zimiz naqd pul asosida sotib olamiz. Kelishib bersangizlar, lekin baholarni o'zingiz ko'rib turibsizlar. Baholar zakonni sezilarli darajada tushgan. Agar sotib beray bo'lsa, shu yerda besplatni reklama etib sotib beramiz. Egadan Nexia 1, Nexia 2, Spark bo'lsa Spark so'rab kelib turibdilar. Damas bo'lsa Damas aytganglar. Любой mashina, Cobalt 14, 15 ko'p so'raydilar. Aytgasangizlar, qisqa muddat ichida sotib beramiz reklama etib. Bir like'larni bosib, kommentariyada fikrlaringizni qoldiringlar. Hammaga omad, rahmat, sog' bo'lasizlar.